12-chi trek. 8-chi. Baribir 3-chi kun deganda Basanti qo'lga tushdi. Uni qo'lga tushirgan Bardu ham emas. Burni hid bilmaydigan cho'loq Bulakiron ham emas. Borib kelib Basantini o'z otasi tutib oldi. U kuyovi va yana bir odamni yoniga olib, tong sahardan Shoma bibining dugonasi uy atrofida aylanib yurardi. Uy sohibi Suri janob ertalab toza havo olgani ko'chaga chiqsa-ki, darvoza tagida bir odam ivirsib yuribdi. Yengil boshi bir hol, naq devdek keladi. Avvaliga yangi qishloqda adashib aylanib kelib qolgan bironta uysiz, joysiz kishi bo'lsa kerak deb xayolidan o'tkazdi. Biroq diqqat bilan qarasa, yoshi bir joyga borib qolgan ajabtovur odam. O'zini ham allaqayerda ko'rganday. Nima gap? Jerkib so'radi u notanish odamdan. Darvozani o'zing ochdingmi? Birovning hovlisiga beruxsat kirmoqchi bo'ldingmi? Bu qanaqa o'zboshimchalik? Suri janob katta hayotiy tajribasi mobaynida ko'p narsalardan tashqari shu narsani ham bilib olgan ediki, bironta o'zi bilmagan g'arib kimsa bilan gaplashganda albatta biroz siyosat bilan muomala qilish kerak. Sal nariga borgach, tanishib, bilishib olgandan keyin yumshasa bo'laveradi. Buning aybi yo'q, ammo dastlabiga balanddan kelmasa bo'lmaydi. Ayniqsa mana bu galvars andesha pandeshani bir chetga yig'ishtirib qo'yib, to'g'ri o'zini hovliga urayotgani Suri janobni tutoqtirib yuborgandi. Men Basantining otasi bo'laman, janob. Kelgindi, g'azabmi, sevinchmi bilib bo'lmaydigan bir ohangda xirillab gapirdi. Suri janob cho'txiriga boshdan oyoq razm solib qaradi. Ha, bu odamni u kunda sayrdan qaytish chog'ida ko'rib turardi. O'zi-ku birinchi qaraganda yo'q tanigandi. Lekin hozir o'zini tanimaganga solib turmasa bo'lmasdi. Qanaqa Basanti? Qani, avval o'zingni eshikdan sal nari olchi. Nari tur deyapman senga. Indamay hovliga bostirib kiraverasanmi? Suri janob o'zi ham darvozadan tashqariga chiqdi. Chovtxiri orqaga tisarilib, qo'llarini qovushtirdi. Suri janob yana unga boshdan oyoq razm solib qaradi. Oldiniga men hech qanaqa Basanti masantini bilmayman deb haydab yubormoqchi ham bo'ldi. Biroq Basanti hovlida uxlab yotardi. Bu ham er-xotinning o'zidan o'tgandi. Basanti menga uy ichidan ichkari hovlidan joy qilib beringlar deb qayta-qayta iltimos qilsa ham Suri janob bilan xotini unashmagandi. Basanti ham nochor rozi bo'lgandi. Kimsan o'zing? Men Basantining otasi bo'laman, janob. Endi keldingmi? Qizingdan xabar olgani. Qizing ko'cha-ko'ylarda sargardon bo'lib, har joyga boshini urib yurganda qayoqda eding? Suri janob muomalasiga xiyol yumshoqlik kiritib gapira ketdi. Boshini urmay o'lib ketsin u juvon mark. Og'zingga qarab gapir. Kim bilan gaplashayotganingni bilasanmi o'zi? O'z uyi turib, siznikida yotib turibdimi? Bizlarni nomusga qo'yyapti. Basanti uylariga kelgan kuni xotini bilan aytishib qolib, Suri janob boshqacha gap qilgandi. Bu bir betayin, bozor ko'rgan echki bo'lsa, nuqul o'g'ri qaroqchilar bilan qattiq yalashadi. Birga qochib ketgan yigiti ham o'g'ri, hozir sotib olgan odami ham o'g'ri. Shu soatda ham uni qidirib yuribdi. Shunday ekan, bu qizni men qanday uyimga qo'yaman? Darrov yo'qot, deb rosa qarshilik ko'rsatgandi. Uningcha qizni uyga qo'yishga xotinining haqqi yo'q emish. Biroq xotini qizning bo'yida bo'lib qolgan, uni bu ahvolda qanday uydan haydab yuboraman? Axir bu insofdan emas-ku deb tushuntirgandan keyingina Suri janob yon bergandi. Endi bo'lsa Basantining otasi oldida tamom boshqacha gapirmoqda edi. Buning ahvolini bir ko'rsang edi. Bu ahvolda uni uydan chiqarib yuborish insofdanmi? Biz insonmi yoki jallodmi? Suri janob tobora kuyunib gapirardi. Qizing o'likmi, tirikmi, loqal shuni ham bilmabsan-ku. Xo'sh, endi kamiga biz ham uni ko'chaga haydab sarson sargardon qilaylikmi? Suri janob o'zining gapidan ko'proq o'zi ta'sirlanmoqda edi. Bo'lmasa u bizning kimimiz bo'libdi?
U qayerda turadi, qayerda daydib yuradi? Bizning nima ishimiz bor edi? Lekin yo'q. Biz bunday nomus qilmaymiz. Ammo siz nomus qilasizmi? Bu qiz shaharning havosini oldida, janob dedi, qo'llarini qovushtirgancha cho'tqiri. Uyimizda boshqa qizlarimiz ham bor. Hammasi bola chaqali bo'lib, o'zidan tinib olgan. Bitta mana shu yengiltak. Bu borada Basanti uyg'onib, karavotda turib o'tirgan edi. Otasining darvoza tashqarisida turganini ko'rib, yuragi qinidan chiqib ketayozdi. U shartta uyning orqasiga qochib o'tmoqchi ham bo'ldi. Biroq endi qochish befoyda edi. Qochib qayoqqa ham boradi? U hovli o'rtasida bo'shashganicha turib qoldi. Otasini ko'rib avvaliga qo'rqib ketgandi, lekin birdaniga uning vujudini tarang tortib turgan ip uzildi-yu, yuragidagi iliqlik labiga tabassum bo'lib qalqib chiqdi. O'z oyog'im bilan keldimmi? Endi o'zimni u yoq bu yoqqa urishim nimasi deb o'ylagan bo'lsa kerak-da. Cho'txirining nigohi qiziga tushishi bilan arslonday o'kirib dedi. Karavotingni ko'tarib oldimga tush. Suri janob esa otalarcha nasihat qilib Basantiga dedi. Otang seni olib ketgani kelibdi. Endi u bilan birga ketganing ma'qul. Ammo uyimizning eshigi sen uchun hamma vaqt ochiq. Qo'limizdan nima kelsa, biz sendan ayamaymiz. Siz boravering. Men orqangizdan yetib boraman dedi Basanti yoqisda. Yo'q, hozir men bilan borasan dedi Chovotxiri yana o'shqirib. Basanti ne mahalgacha o'ziga kela olmay turdi. Boshqa payt bo'lganda shataloq otib qochib qolgan, nima bo'lsa bo'lar deb uy orqasiga o'tib ko'zdan yo'qolgan bo'lardi. Lekin hozir hech qayoqqa qochib keta olmasligini, qochib chiqishi uchun yo'l yo'qligini bilardi. Qolaversa, qochganda ham endi qayoqqa borardi? Qayerga sig'ardi? Endi o'zingning holingga ham qara. Qizim, bu ahvolda ota-onang qoshidan jilmasliging lozim. Yaxshi gapiradimi, yomon gapiradimi, har qancha bo'lganda ham o'zingniki, dedi Suri janob Basantiga yana nasihat qilib. Basanti karavotni yerdan olayotgan edi. Suri janob cho'txirini urishib berdi. Karavotni sen ko'tarsang-chi, birodar, ko'rib turibsan-ku uning qay ahvoldaligini. Ol bu yoqqa, dedi cho'txiri va hovli ichkarisiga qadam qo'ydi. Qanday rasvo odamlar bora, ahvolni ko'rib bilib turib, degancha Suri janob uyga kirib keta boshladi. Karavot ko'tarib ketayotgan cho'txiri oldinda Basanti bilan pochchasi unga ergashib ko'chaga chiqishdi-da, o'ng tomonga qarab ketishdi. Ulardan birortalari uy egalariga qayrilib qaramadi ham. Boshpana bergan odamga bir og'iz minnatdorchilik aytishga ham yaramadi-ya, kasofatlar. Uchalasi ham moldan battar ekan. Loqal darvozani yopib qo'ymadi, deb yanigancha Suri janob darvozani yopgani o'zi iziga qaytishga majbur bo'ldi. Uyga kirib Suri janob Basanti ketdi deb qo'ydi-da, tonggi gazetalarni mutolaa qilgani kursiga cho'kdi. Bu paytda uning xotini oshxonada ish qilib yurardi. Eshitdim barini, oshxonadan turib javob berdi xotini. Bar bir ketar edi-da, bog'lab qo'yibdim uni bu yerga. Otasi kelibdi. Qizning bu yerdaligini u qayoqdan bila qolibdi, bilmadim. Xotini tomonidan hech qanday javob bo'lmadi. Birozdan keyin uning ovozi keldi. Choy damlab beraymi sizga? Endi aylanib qayoqqa ham borardingiz? Kech bo'lib qoldi. Xotinning muomalasidan ko'ngli ko'tarilgan Suri janob dedi. O'zim unga javob berdim. Ming qilsa ham o'zingniki, o'zingnikida. Otasinikida turgani ma'qul deb o'yladim. Xotini tomonidan yana hech qanaqa javob bo'lmaganini ko'rib, Suri janob gapida davom etdi. Narsalaringni bir ko'zdan kechirib qo'ydingmi, yo'qmi? Bunaqa odamlarga ishonib bo'ladimi? Tuzingni ichib, tuzilg'inga tupradi. Bitta yarimta buyumni ko'tarib jo'nab qolgan bo'lmasin tag'in. Shunday deya Suri janob kursiga joylashibroq o'tirdi-da, bir ko'zi choyda, gazeta mutolasiga berildi.